ketmonov fak akkaunti faolligi ayniqsa amerika prezidenti saylovi arafasida kuchaydi respublikachilar partiyasidan nomzod donald tramp prezident etib saylanishi ortidan soxta ketmonov yangi saylangan amerika prezidenti bilan birga yangi amerika va yangi o'zbekiston qurishga va'da beradi foydalanuvchi o'z twittiga xotamjon ketmonov va donald trampning go'yoki birga tushgan soxta suratini ham joylashtirdi ketmonov nomi ostida tvitter tarqatayotgan mazkur anonim foydalanuvchi o'zbekistondagi mavjud ijtimoiy iqtisodiy muammolarga ham o'ziga xos yechim taklif qila boshladi misol uchun ketmonov har bir qishloqda qoplamali maydon va har bir mahallada masjid qurishga va'da beradi u shuningdek araxo'rlarga asl alkogol ichimligini taklif qiladi nomi ham ajoyib ketmonov yo bo'lmasa agar prezident etib saylansa o'zbekiston byudjetiga o'z xotinidan ko'proq e'tibor qaratishga so'z beradi soxta ketmonovning gohida chin gohida hazil gohida masxara shaklida bildirgan fikrlari uni virtual dunyoda bir muncha mashhurlashtirdi o'n to'rtinchi noyabrga kelib ketmonovning feke akkauntining twitterdagi followerlari to'qqiz yuz ellik yettitaga tvitlari esa to'rt ming besh yuz oltmish uchtaga yetdi prezidentlikka nomzod xotimjon ketmonovning twitterda ochilgan haqiqiy akkaunti followerlari esa bor yo'g'i o'ttiz uchta ozodlik muxbirining ayni akkauntni ochgan shaxs bilan to'g'ridan to'g'ri aloqa o'rnatish urinishlari biron natija bermadi internet foydalanuvchilarining feyk ketmonov twitlariga bo'lgan qiziqishini ozodlik suhbatlashgan internet foydalanuvchilari o'zbek jamiyatida muammolarni ochiqcha gapirish imkoni yo'qligi va ochiq jamiyatga bo'lgan ehtiyoj bilan izohlashdi ketmonov trendi judayam kulgili u har xil rasmlar va lozunglar bilan odamlar qiziqishini o'ziga jalb qilyapti toshkent va viloyatlarda ketmonov familiyasi odamlar tildan tushmayapti deydi bir internet foydalanuvchisi o'zbekistonda bu haqiqiy sensatsiyaku axir siyosiy hayotning yangi bir ko'rinishi deb yozdi de ozodlikka ismi oshkor etilishini istamagan o'zbekistonlik jurnalist buni menimcha faqat hokimiyat va xalq o'rtasidagi bo'shliqning chuqurligi bilan izohlash mumkin o'zbekistonda oliy mansab egalari oddiy xalqdan iloji boricha uzoq masofa saqlashga urinishadi ijtimoiy tarmoqlardagi frankerlar ayni imkoniyatdan foydalanib yuksak natijalarga erishishmoqda deydi facebookdagi tungi uyg'oq soxta ketmonovning o'zi esa so'nggi kunlarda obro'si balandlaganda balandlab borayotgani va bozor ucharga chiqa olmay qolganidan hasrat qiladi xalq demokratik partiyasi faollaridan biri ozodlikka twitterda ketmonov nomi ostida paydo bo'lgan soxta akkauntdan partiya rahbariyati xabardor ekanini aytdi u soxta ketmonovni aniqlashtirish masalasi bilan partiya raisining o'rinbosari rustam kamilovning shaxsan o'zi shug'ullanayotganini bildirdi partiya faoliga ko'ra prezidentlikka haqiqiy nomzod xotamjon ketmonov hozirda navoiy buxoro va samarqand viloyatlarida saylovchilar bilan uchrashmoqda